allergiya bugun ko'pchilik insonlarni qiynayotgan kasallik turi hisoblanadi mazkur kasallik asosan havo ifloslanishi va gulchanglarning havoga tarqalishi oqibatida yuzaga keladi ammo mamlakatimizning 10 ta hududida maxsus apparat o'rnatilgan italiyada keltirgan mana shu chang qopqoimi asosiy maqsadi o'simliklarni gullash vaqti yalpi gullash vaqti va oxir gullash vaqti gullab bo'lgandan keyin ham havoda havoda qancha vaqtgacha shu chang atrofda yuradi mana shu aniqlab beradi buning muhimligi o'sha havoda o'simliklari gulni changini ya'ni allergik o'simliklarni changini qancha vaqtgacha havoda bo'lishini aniqlab beradi eng past balandligi tom qismiga nisbatan o'n metr balandliki bo'lishi kerak va atrofi ochiq bo'lishi kerak yuqori aytganimizdek yetmish kilometr atrofidagi oltmish yetmish kilo atrofidagi o'simlik gul changini o'ziga tortib ola oladi mazkur apparat allergik kasalligi bor <laughs> yurtdoshlarimiz uchun juda qulay chunki har bahor va kuz mavsumlarida tabiiy havo o'zgarishi allergiyasi bor insonlar uchun qiyin kechadi